Acayip bir nimalar bor. Ba'zan do'stlar, ba'zan dushman so'raydi-da, sizlarda Navoiydan boshqa yo'qmi deydi. Faqat siz Navoiyga yopishib olgansiz. Bu o'zbek xalqini Navoiydan boshqa shoiri, yozuvchisi yo'qmi degan savollarni ko'p odam eshitadi, eshitganmiz. Lekin afsus, turkiy xalqlarda ajoyib bir nima bo'lganda, nima deydi, bir mentalitet bo'lgan. Bular darbarlarida fors tilini nima qilganda, fors tili shu darbar tili bo'lgan, fors tili divan tili bo'lib kelgan. Masalan, Sulton Mahmud G'aznaviy o'zi turk bo'la turib, uning saroyida 400 ta shoir she'r yozib, nima deydi, asar yaratib yurgan. Hatto Shahnomani nimaga buyurayotganda, Firdavsiyga, sen meni haqqimda Shahnoma yoz deb aytganda, ba'zi bir turkiy nimalar, shoirlar, shuni agar ruxsat bersangiz, biz turkiyda yozamiz degan nimalar hujjatlar bor deydilar. Ammo aytgan, yo bu fors tilida bo'lsin degan nimalar bor. Shu sababli Navoiy butun mana shu an'anani, butun mana shu fors tilida yozish, ilm qilsang arab tilida, agar she'r yozsang fors tilida degan shu hukmdekmi, shunday bir qoida bo'lib qolgan o'rta asrlarda. Navoiy mana shu an'anani sindirdi, mana shu chegarani bosib o'tdi. U Navoiy o'zbek tili yo turkiy til ham she'r yozishda, ham ilmiy asar yozishda qodir ekanligini isbotladi u haqiqatan. Navoiy bekorga har bir sohada qalam tebratmagan. Navoiy, masalan, adabiyot sohasida, tilshunoslik sohasida, tarix sohasida, xo'sh, she'riyat sohasida, aruz vazni haqida, ya'ni butun ilmlar haqida bu yozishga harakat qildi. Menimcha, meni fikrimda bu mening tilim, meningki sen kamsitayotgan til hamma narsa qilishga qodir degan narsani isbotladi menimcha Navoiy. Endi mana Alisher Navoiyning tug'ilgan kuni Afg'onistonda juda keyin nishonlanadi har yili. Endi davlat miqyosida bo'lmasa ham oddiy insonlar keyin nishonlashga harakat qilishadi. Bu tadbirlarning o'zi Alisher Navoiyni o'rganish uchun yetarlimi? Yana nima ishlar qilinishi kerak? Xalqlar, o'sha odamlar yo o'zbek xalqi o'z muhabbatini nafaqat Navoiyga, umuman o'zbek tiliga, o'zbek adabiy tiliga, o'sha milliy mansubligiga, o'sha o'zini muhabbatini bildirish uchun, ko'rsatish uchun albatta bu intilishlarni qiladi. Lekin eng muhimi, biz Navoiy asarlarini xalqqa tanishtirishimiz kerak. Navoiy asarlarini chop qilish, faqat Navoiy emas, umuman o'zbek tilida, mumtoz adabiyot bo'lsin. Hozir 20-chi, 21-chi asrda O'zbekistonda yaratilgan adabiyotlar ham bu o'zbek adabiyoti. Bu bizga tegishli emas degan gapni aytish o'zi xato. Chunki Abdulloh Qodiriydan boshlab, endi Navoiy davri yoki mumtoz adabiyot, baribir bu mushtarak. Bu chegaralar topilgandan keyin yaratilgan o'zbek tilidagi adabiyotlar ham bu mushtarak adabiyotlar. Biz har bir o'zbek, dunyoni qayerida bo'lmasin, Qodiriyni, o'tgan kunlarini, Mehrobdan Chayonni yoki Abdulla Oripovni, shuningdek Muhammad Yusufni, bu har bir shoirmi, yozuvchimi bilishi kerak, tanishi kerak, sevishi kerak, o'qishi kerak. Endi Navoiyni o'rganish, uni tanish bugungi kun avlodi uchun, bugungi kun uchun qanchalar muhim, qanchalar ahamiyatli, nima uchun kerak Navoiyni o'rganish? Bugungi ahamiyati endi hech qanday o'tmishsiz, hech qanday kelajak o'tmishsiz bo'lmaydi. Har qanday kelajak o'tmish asosida quriladi. Biz modomiki o'tmishlarimizni, biz klassik yo mumtoz adabiyotimizni, Navoiyga o'xshagan shoirlarimizni tanimasdan biz kelajakka qanday meros qoldirishimiz mumkin? Biz nimaga suyanib hozirgi she'riyatimiz yo hozirgi o'sha shoirlik tabimizni nima bilan qondirishimiz mumkin? Bilasiz, men shoir bo'lmasam ham bilaman-da, bu zo'r she'rni
kuchli she'rni yo kuchli bir asarni o'qib shoirlarimiz ilhomlanishi mumkindi. Shu uchun ham modomiki Navoiy bu xalq uchun, o'zbek xalqi uchun butun umrini sarf etdi. Uning avlodlari bo'lgan biz Navoiyni tanimasak, Navoiyni tanitmasak, menimcha nonko'rlik qilgan bo'lamiz, nosposlik qilgan bo'lamiz. Shuning uchun ham Navoiyni qilgan butun harakatlarini, butun o'sha fidokorliklarini biz bilishimiz kerak va uni bundan keyin ham kelajak avlodlarimizga buni tushuntirishimiz, bildirishimiz kerak.